ham ko'p qizlar meni tabiiy kipriklarimni so'rashadi, qanday o'stirganman, qaranglar qanaqa juda ham chiroyli va narashga qilinganga o'xshaydi. Hozir men Rossiyadaman va o'zimni постоянно narashivание qiladigan masterimga keldim va narashivание qildim, chunki bu udobno. Da. Kiprigimni qanaqa effekt, nima qildirganimni ikkinchi videoda aytib o'taman. Tabiiy kiprigimizga qaytamiz. Bunaqa chiroyli, uzun bitta turishi uchun sizlarga hech qanaqa tush, boshqa narsa kerak emas. Sizlarga eng zo'r sivırtka kerak. Va bu sivırtka meni qo'limda. Bu men sinalgan toplash firmasidan sivırtka. Juda ham zo'r va sizlarga ko'p muddatga ketadi. Xato qilmasam 1,5 milli, 3 milli va 5 milli объемlar bor. Hozir meni qo'limda 3 milli объем. Shotchkasi juda ham udobni, kisachka formalik. Men hozir ochib o'tirmayman, chunki menga aeroportga borish uchun bu qulayroq. Har kechasi bir mahal surib chiqasiz va prям 2 oydan keyin sizlarning resnichkalari shunaqa zo'r bo'ladi, xuddi narashka resnitsalarda. Sivırtkani men Valberizdan zakaz qilganman, artikuli Telegram kanalimda bo'ladi. По-моему, bu narsa faqatgina Rossiyada и Valberizda topsa bo'ladi.